Assalomu alaykum hammaga. Xudo xolasa, Elegant 16 kilovatli generatorimiz, 20 kV, 50 Гц, 1,5 ming оборот, 28,8 amper, 700 kilogramm to'liq vazni. Bunaqasi faqat Elegantda. Inshaalloh, monitor sistemasiga keladigan bo'lsak, monitori juda ham aqlli monitor hisoblanadi. Sababi har bir fazani регулировка qilsa bo'ladi. Misol uchun, siz meni нагрузка m ko'p, qanday eplasam bo'ladi? Sababi har xil holat bo'ladi. Men bo'laman yo bo'lmayman, nazorat qilaman yo qilolmayman deyishingiz mumkin. Aynan shu monitor orqali o'zingizga kerakli bo'lgan нагрузка ni belgilaysiz. Undan o'tadigan bo'lsa, bu monitor o'zi avtomatik to'xtatadi, нагрузка ngiz baland deb. Bu degani generatorni xavfsizligi uchun judayam muhim. Солярка datchigini ko'rishinglar mumkin. AVR sistemasi. ATES ko'ryapsizlar, 100 amper, 16 kilovatli generatorda 100 amper. Bu degani judayam dahshat degani. Sistemasini ko'rishinglar mumkin. Judayam аккуратный qilib ishlangan. Inshaalloh, sifatni ham shu yerda ham bilsanglar bo'ladi. Ichki qismiga o'tadigan bo'lsak, motor ko'rishinglar mumkin. Akkumulyator SWG, judayam quvvati baland akkumulyator hisoblanadi. Inshaalloh. Xo'p, bu 16 kilovatli bo'lishiga qaramasdan, bu generatorga qo'yilgan motor 4 поршень lik, tasavvur qilyapsizlarmi? 4 поршень lik 16 kilovat uchun 1, 2, 3, 4, 4 поршень. Xudo xolasa, qo'shimcha filtrlarimiz bor. Komplektida обогрев. Обогрев ga keladigan bo'lsak, bu обогрев ni vazifasi qishda, bu yilgi anomal sovuq, shunga o'xshagan sovuqlarda antifrizni ilitib, motorni ishchi holatga, ya'ni qiziq holatda tayyor qilib ushlab turadi. Inshaalloh, свет o'chishiga bu сразу yuradi, motor tayyor holatda bo'ladi. Bu обогрев ni eng zo'r tomoni, bu yerda регулировка si bor. Necha gradus kerak bo'lsa, bemalol o'sha gradusga регулировка qilsanglar bo'ladi. 85 gradusgacha, 30 gradusdan bor, xohlagan graduslarda qo'yib, ob havoga qarab регулировка qilsanglar bo'ladi inshaalloh. Generatorga keladigan bo'lsak, 6 qirralik полный mis, yarim mis, yarim alyumin emas. Shu yerga e'tibor berasizlar, полный mis inshaalloh. Бесщеточный generator. Xudo xohlasa, qiziqqanlar bo'lsa, bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Sifati garantiya, 1 yil garantiya beramiz inshaalloh. 16 kilovatdan 150 kilovatgacha barcha turdagi generatorlarimiz mavjud. Aloqaga chiqishinglar mumkin. Elegant, yordamsizlar.